Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Apelsin bilan davolash mumkin bo'lgan kasalliklar bilan tanishing. Gipertoniya kasalligi boshlanayotgan payt quyidagi davoni qo'llash mumkin. Bir dona apelsinni po'stlog'i bilan qirg'ichdan o'tkazib, kuniga 3 mahal 1 choy qoshiqdan iste'mol qilinadi. Muolaja muddati 2-3 hafta. Bezgak tutganda har 3 soatda 1 stakandan apelsin sharbati ichish kerak. Surunkali qabziyatdan qiynalayotgan keksalar ertalab nahorga yoki kechqurun uyquga yotishdan oldin apelsin sharbati ichganlari ma'qul. Bronxit, ayniqsa o'tkir bosqichida nafas olish osonlashishi uchun apelsinli ingalyatsiya qilinadi. Apelsin po'stlog'i qaynatmasi bug'ida yarim soat nafas olib o'tiriladi. Apelsin po'stlog'i qaynatmasi qo'rg'oshindan zaharlanishda yordam beradi. 2 osh qoshiq maydalangan po'stlog'ini yarim litr qaynoq suvga solib, idishning og'zini berkitgan holda 5 daqiqa qaynatiladi va 20 daqiqa damlab qo'yiladi. Suzib, har 5 soatda 1 stakandan ichiladi. Bunga qo'shimcha ravishda har kuni 200 gram nordon apelsin sharbati ichib turgani yaxshi. Yuz terisini vitaminlar bilan siylamoqchi bo'lsangiz, ushbu usuldan foydalaning. Apelsinni yupqa bo'laklarga bo'lib yuzga qo'ying. 15 daqiqadan keyin avvaldan tayyorlangan damlama bilan artib tashlang. Buning uchun apelsin po'stlog'i ustiga qaynoq suv qo'ying, idishni yopib tindirib qo'ying. Mazkur muolajani har kuni bajaring. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.